Alloh siz va bizdan rozi bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh. Va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlilhu fala hadiya lahu. Va nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu va nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo Sayyidul Ayyom juma, hajjul masakin kunni barchamizga barakotli qilsin. Kelayotgan Eid qurbonga Alloh taolo hammamizni sog' salomat yetkazsin. Qiladigan qurbonliklarimiz, duolarimiz, hojida turgan birodarlarimizning Arafatda qilgan duolarini Alloh taolo ijobat duolardan qilgan bo'lsin. Zulhijjaning avvalgi 10 kunligi. Alloh subhanahu va taolo 7 qavat osmonni yaratdi, undan 7-sini tanladi. Jannatni yaratdi.